14-yanvar kuni kalendarga qarasangiz, xayolga keladigan birinchi narsa bu kun qahramonlari, harbiy xizmatchilar bo'ladi. Ya'ni vatanni yo tashqi yo ichki tarafdan himoya qiluvchi istalgan inson. Bu sana yurtimizda vatan himoyachilari kuni sifatida nishonlanadi. Sana munosabati bilan Ichki ishlar vazirligida bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Unda qo'rovul qo'shinlari qo'mondonligi ishtirok etdi. Vatan himoyachilar kuni barcha yoshdagi erkaklarni tabriklash uchun asos bo'la oladi. Qolaversa, O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilaman iborasini yosh uqari birdek faxr bilan aytadi. Yanada tushunarli bo'lishi uchun keling, soha vakillari evolyutsiyasini tuzamiz. Masalan, Ahmadjon Abdurahmonov hozir iste'foda. Bir necha yil avval qo'rovul qo'shinlari safida xizmat qilgan. Ayni damda esa harbiylar orasida faxriylar kengashi raisi. Men qo'shinlar safida 35 yil xizmat qilganman. Hozir iste'fodaman. Lekin iste'foda bo'lishimga qaramasdan doimo o'zimni hayotimni harbiy xizmatchilar bilan bog'lab kelaman. 79 yoshda ham harbiy libosda turish o'rta yosh vakillarga ham yaxshi maktab va katta tajriba. Bayram munosabati bilan hamda O'zbekiston Respublikasida eng ilg'or kasb ustasi, eng ilg'or brigada komandiri nominatsiyasida birinchi o'rinni olganim bilan bu nafaqat meni yutug'im, bu barcha shaxs tarkibimi yutug'idir. Ravshanbek Rozumov hozir 42 yoshda. Yuqoridagi faxri bilan o'rtadagi farq 37 yil. Hozirda uning karyerasi va mas'uliyati yanada o'smoqda. Qizig'i bir vaqtlar u ham Shohruxbek kabi oddiy askar edi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Qorovul qo'shinlari qo'mondonligida muddatli harbiy xizmatchiman. Men bundan juda ham faxrlanaman. Mana 14-yanvar kuni bu dunyoda keng miqyosda nishonlanadigan bayramlardan biri, ya'ni nima demoqchiman? Vatan himoyachilari kuni bayramidir. Bu munosabat bilan men barcha safdoshlarimga, harbiy xizmatchilarga, O'zbekiston Qurolli kuchlari tarkibida joylashgan har bir harbiy xizmatchilarni chin qalbimdan tabriklayman. Harbiylikka yoshlikdan qiziqadiganlar ko'p. Aynidan vatan himoyachilarini tabriklayotgan kun qahramoni ham shular qatorida. U hozir 22 da. Yuqoridagi qahramonlarimizning lavozimi va yoshini inobatga oladigan bo'lsak, uning hali beri bajaradigan vazifasi juda ko'p. Tadbirga qaytadigan bo'lsak, ularni bayram bilan tabriklash maqsadida turli nominatsiyalar bo'yicha diplom va kuboklar topshirildi. Sport yo'nalishidagi faollar ham e'tibordan chetda qolmadi. Qolaversa, zaldagi musiqalar ham ularning kayfiyatiga ijobiy ta'sir qilgan bo'lsa ajab emas. Biz esa bu borada shuni ayta olamizki, vatan himoyachilari doimo hurmatda. UzReport TV ijodkorlari nomidan ularni bayram bilan tabriklaymiz.